Müslüman adamga harom yoqmaydi. Burada 5 so'm pul o'tib ketdi, burada haqini yeb qo'ydi, birdan albatta teshib chiqadi, tezda. Zo'r bu. Sirozi teshib chiqdimi? Zo'r bu. Chunki kecha xato ishni qildingiz, bugun pachaqi chiqdi. Endi qilmaysiz uni. Ammo haromda kasb qilib, haromda puydamasdan yedigonlarni yillab bir yoqdan teshib chiqmayotganligi yaxshilik alomati emas. Buni istidroj deyiladi. Ko'tari berga chopish deyiladi. Ana haromda ta'sirini ko'ring birodarlar. Otamiz Odam alayhissalomni jannatdan chiqib ketishiga sabab bo'ldi. Keyin mana shu qoida joriy bo'ldi. Har qanday pokiza narsa halol. Qaraylarda shariatimizda nima man qilib harom qilingan bo'lsa, albatta xabis iflos narsa bo'ladi. Cho'chqami o'zining axlatini yeydi. Cho'chqami boshqa hayvonlar axlatini yeydi. Turqi tarovatini ko'ring, uni turqiga qarab turib harom qildimi Alloh taolo? Yo'q, undan xunuk hayvonlar bor.